rizqim <imansicum> uzilganga o'xshaydi chog'i izlama hech qanday tashxisu malham tobora avjlanar dardning o'chog'i yetolmasam kerak toshkentgacha ham tek qo'y qo'zg'atmagin vujudim og'rir ellik qala degan yurtda ne gunoh vatanning sharqida tug'ilib og'ir g'arbida o'lmoqni bitibdi olloh ig'vo tarqatmanglar maza bemaza mobodo yuz bersa biror bir kor hol toshkentda ochmasin hech qanday aza sim qoqing abdulla orifga darhol to'xta aytib qolay jon pishmasidan hammasi joyda. seyf stol palos faqat yozuvchilar uyishmasidan bir varoq ariza qarzim bor xolos aytgancha aytgancha stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'l yozmasi bor adashmasam edi yurtga qasida shuni nashriyotga taqrizga yubor og'zim quriyapti suv ber bir qultim ruh o'zin ulfati jondan toymoqda oh ah, ota bo'lib men nima ham ko'rdim yuragim kuymoqda ichim kuymoqda to'rt bolamdan birin menda ko'ngli yo'q nima qilay axir xudoyim aytsin nazira o'gaymas uning o'g'li yo'q boburga aytinglar darxonga qaytsin shoirning she'rlari taqdiri derdi rosta ishonmasdim bosmasdi titroq nahot robbim menga shunday dard berdi taqdirim bo'ldimi lola qizg'aldoq jonsiz jigarimga botmoqda tikan qoraytirib borar yuz darimni g'am aslida she'rlarim peshonam ekan to'yin ko'rolmadim qizlarimni ham o'lsam uch qizimga bo'ladi og'ir ehtimol ular ham qilishar toqat yig'lashib yig'lashib ko'nadi oxir onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat kor qilmaydi unga hech himmatingiz o'zin ado qilar jonini yeya ayting sekingina muhammadingiz ketdi muhammadning yoniga deya soat nechi bo'ldi qosh qoraydimi jonga tegdi dersan shu shoiri ham menga havo yetmas jon toraydimi buncha hayalladi azroyili ham kelishini kutamiz kelishini kutamiz endi na chora bir shoir jonida intiqomi bor aytgancha uch kundan keyin bechora nozima qizimning imtihoni bor eh nima bo'lar a rektorga borgin bir iltimos qilgin uchrab o'ziga tegsa tegibdida yordami axir muhammad yusufning bitta qiziga ana kelayotir ajal pishqirib uzmoq bo'lar rizqu saodatimni qaysi bir so'zimda olar qilib aytib qolay endi shahodatimni rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i izlama hech qanday tashxisu malham tobora avjinar dardning o'chog'i yetolmasam kerak toshkentgacha ham assalomu alaykum qadrli qadri baland aziz obunachilarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va sizlarga hozir o'zim yaxshi ko'rgan shoirlardan biri muhammad yusufning she'rlarini havola etdim ushbu she'rda shoir oxirgi oh, she'ri desam yanglishmagan bo'laman O'sha bilamizki Elik qalada vafot etganlar va bu she'rda aynan vatanni sog'inchi qizlariga aytadigan gaplari har birta ichlaridagi so'zlarini aytib mutola qilgan kitoblari haqida hattoki o'sha qizlarida nozima qizim o'gay emas bobur qizimga ayting qaytib uh, o'g'limga ayting qaytib kelsin degan so'zlarni ham aytib o'tganlar lekin ushbu so'zlarda shoir farzandlariga mehr bera olmaganini aytib o'tgan to'g'ri shoir insonga oson emas chunki shoirning qalbi hattoki oynadan ham nozik unga salgina barmog'ingiz tegsa uni izi qoladi o'zimdan guvoh men ham she'r yozaman bilasizlar muhbir qiz ko'p she'rlarimda hattoki ota ona haqida aytib o'taman to'g'ri muhammad yusuf ham bu she'rda aytgan onamga og'ir bo'ladi farzandlarimdan keyin to'g'ri farzandlar hech qaysisi ona kabi bo'la olmaydi biz ulg'ayamiz katta bo'lamiz farzandlarimiz bo'ladi faqatgina bolamga bolamga deb ba'zida onamizni unutib qo'yamiz mana shunday holatda muhammad yusuf aytayaptiki, onasi tirik insonlar hech qachon qarimaydi ya'ni ular katta bo'lmaydi ona uchun har bir farzand ding hey yuzga kirsin u farzandi bola albatta mana shunday onalarimiz sog' bo'lsin deb mana shu she'rlarni aytib o'tganlar va o'zim ham ushbu she'rni o'qiganda to'g'risi ta'sirlandim sizlarga ham mana shu ta'sirni yetkaza oldim degan umiddaman va har birimiz muhammad yusufni chin qalbdan sevib kitoblarini mutolaa qilamiz o'zim ham muhammad yusufni o'zimga ustoz deb g'oyibona bo'lsada ustozim deya yurar edim yoshlik chog'imdan buyon mana nasib etibdiki menga ham shoirlik baxti nasib etdi ha albatta mana shunday shoirlarimiz bor ekan muhammad yusuf erkin vohidov abdulla oripov va boshqa shoirlarimiz bor ekan bizni yurtimiz hech qachon mana shunday sherlari bilan orqada qolmaydi desak yanglishmagan bo'lamiz men ham nasib bo'lsa mana shu shoirlar qatori yurtimizni madh etib charchamaslikda davom etaman muhammad yusufni izidan bormoqchiman albatta buning uchun siz azizlarni qo'llab quvvatlashingiz kerak Bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib bitta like bosib qo'yishni unutmang muxbir qiz doim harakatda doim harakat qilamiz va harakatlarimiz davomida sizlarga mana shu ko'nglingizdan joy olish uchun doim tinimsiz va mashaqqatli harakatimiz davomida tinim bilmaymiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz ushbu sherimiz va she'rlarimiz orqali ko'nglingizdan sal bo'lsada joy oldim degan umiddaman aziz obunachilarimiz doim baxtimizga sog' bo'ling kelayotgan yangi yil bayramingizni oilangiz davrasida juda ham chiroyli tarzda olib borishingizni tilakdoshiman havolar ham sovib bormoqda ko'chaga issiq kiyimlarsiz chiqishni unutmang albatta sizni qayg'urguvchi onalaringizni hozir ya'ni tiriklik paytlarida borib xabar oling xayr salomat